Yetimni taqdirini kim o'ylaydi? Faqat qalbida muhabbati bor odam, payg'ambarni tanigan odam. Endi yetimlik Rasulullohning boshidan o'tganda. Qarang, yetimni qalbi yumshoq bo'ladi. Chunki otani, onani mehriga to'ymaydi-da. Yetimni qalbini hech narsa xursand qila olmaydi. Hamma narsani mahliyo qiling, baribir qalbi to'lmaydi. Shuning uchun qalbi ularning nozik bo'ladi. Bu jamiyatdagi eng nozik qalb egalari bu yetimlar. Yetim yig'lasa, butun osmon farishtasi yer yuziga tushadi. Payg'ambar alayhisalom yetimga kafil bo'lgan men bilan birga bo'ladi debdilar. Demak, yetimparvarlik, yetimga yaxshilik qilish, yetimni boshini silash bu payg'ambarga qo'shni bo'lish. Musa payg'ambarga qo'shni bo'lganning fazilati nima bo'ldi? Tarozda halol bo'lgan bo'ldi. Muhammad alayhissalomga jannatda qo'shni bo'lishning eng go'zal fazilati yetimparvarlik. Alloh Muhammad alayhissalomni nimaga otalik, onalik qilib yashaytirmadi? Ota yuzini ko'rmaganlar. Onalarning bo'ylarida 2 oylik bo'lganda otalari o'tib ketgan. 6 yoshga to'lganda onalari ham o'tib ketdi. Alloh nimaga baxtli bolalik bilan, otasi bilan, onasi bilan bolaligini o'tkazmadi? Chunki buyuk kelajak uchun tayyorlashadi. Buyuk kelajakka ulkan ishni bajarish uchun unga bir yumshoq qalb kerak bo'lgan. Bolaligidan mehnat qildirdi Alloh. Qo'y boqdilar, tijorat qildilar. O'sha yetimlik, mehnatkashlik Rasulullohning buyuk ishlar uchun tayyorlash bo'lgan edi. Aslida bu yetimlik Allohning bir imtihoni. Ko'p ulug'larimiz tarixda yetim bo'lishgan. Imom Shofiy, Imom Ahmad, Sufyon as-Savriy, Imom Avzoiy bularning ko'pchiligi yetim bo'lgan. Ayol bosh bilan onalari ularni yetimlik holida olim, dunyoni olimiga aylantirgan. Shuning uchun bu hayot bo'stonidagi bizni qiladigan eng ulug' amallarimizdan shu dunyodagi qolaversa Allohning huzurida Rasulullohga bizni yondosh qiladigan eng ulug' fazilat bu yetimparvarlik.